Ana, sen yaxshi qiz bo'lsang, qizim, parvola sovg'a beradi. Keyin kuylan bo'lamanmi? Halitda siraydi bu. Oldin sen o'qishda o'qib ol. Bitta she'rni eplab ayt. Qani, kechagiday: qor bobomiz qaltirab, soqollari yaltirab. Qor bobomiz qaltiraydi. Enangniki qaltiraydi. Just hear those bells jingling, ring, ting, ting, ling, two, ring, ling, ling, ding, dong. Buni tez. Menga ko'p gapirganda mana apti soqol bilan bekitib oling. Qayta ko'rgansiz qop-qora qorbobani. Menga qara, qish kuniga quyosh sharaqlayapti. Oftob urgan mana. E, mayli, uni buni qo'ying, sizga zo'r yangiligim bor. Homiladorlik test topshiruvdim. Ne, nima savol tushdi? Yo'qmisiz? Sen nima deb javob berding? Tariqali sotak. Wow, shapkamni ber, shapka almashib qopti. Ye, qaltirab keldi. Qor bobo. Bo'ldi. Uzr. Biz uzoq uzoq mana mahalladan chiqib kelyapmiz. Qani, Qorboboga kim she'r aytib beradi? Men aytaymi? Qizingiz aytsin, xola. Qizim sal saqovroqda. Ha, mayli. O'zi aytaver. Qor bobomiz oppoq, peshonasi yalpoq, hassasi uzunchoq, ko'proq bering o'yinchoq. Nima bo'ldi unga? Дежурный she'rni eshitganda ko'nglanib qoladi-da. Xo'p, qani? Sovg'a yo'qmi? Sovg'ami? Sovg'ani qichig'i bor. Bagima 002 da yangi yil aksiyasi bo'lyapti. Любой O'rta Osiyodagi qimmat bagimani Yashnaraka chinnilardan aksiya narxida olsanglar bo'ladi. Ha, aytgancha, Qorboboni nomidan borsanglar, turli tuman vibrlarni olasizlar. Inna sdachasiga mana she'r eshiting. Qizim tilga kirdi. Qorbobomiz qaltirab, soqollari yaltirab, dardi ovqat qozon o'choq, ishtoni tuyla pichoq. Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting, ting, ling, two, ring, ling, ling, ding.